Sakina. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Sakina, bir daqiqaga mumkinmi sizni? Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Uzr, vaqtim yo'qroq edi. Iltimos, meni tinch qo'ying. Sakina, bir daqiqa. Alo. Ha, men Asrorman. Nima? Nima bo'ldi Sardorga? Tinchlikmi? Hozir yetib boraman. Nima bo'pti, tinchlikmi? Sardor avtohalokatga uchrabdi. Hozir shifoxonada ekan. Nima? Qaysi shifoxonada? Yuring, yuring men bilan. Sardor, Sardor, tur, tur, ketish kerak. Tur. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Asrorni shifoxonaga olib ketishdi. Tezroq bormasak bo'lmaydi. Qachon? Kim olib ketdi? O'zim ham yaxshi bilmayman. Tur, tur, o'tirurmanga.